assalomu alaykum kanalim muxlislari kanalimga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan juda ham mazali bilqillagan yumshoqqina yung yong'oqli mayizli kulchalar tayyorlaymiz marhamat tomosha qiling buning uchun bizaga iliq sut kerak bo'ladi chuqur idishga iliq sutni quyib olamiz 1 osh qoshiq shakar solamiz 1,5 choy qoshiq quruq дрожжи solamiz yaxshilab aralashtirib olamiz va 2-3 minut tindiramiz droje ozgina ko'tarilib olishi uchun mana endi 2 choy qoshiq silla tuz solamiz choy qoshiqni uyib olmaymiz silla olamiz ikkita tuxum kerak bo'ladi ikkita tuxumni bittasini sarg'ini olib qo'yamiz bittasini butun solamiz ikkinchisini faqatgina oqini solib sarg'ini ustiga surish uchun olib qo'yamiz bundan tashqari bizaga 100 gramm qaymoq kerak bo'ladi yoki yog'liq smetana ishlatamiz mana 100 grammni savoldik, yaxshilab aralashtirib olamiz shundan so'ng un solishni boshlaymiz bu masalliq uchun bizaga 750 yuz gram un ketadi demak un solishni boshlaymiz xamir qorishni boshlaymiz unni bo'lib bo'lib xamir qoramiz xamir qorayotganimizda qo'limizga yopishqoq bo'lgan paytda biz saryog' solamiz bizaga bir yuz o'n gramm saryog' kerak bo'ladi oldindan eritib qo'ygan bo'lishimiz kerak mana hozir saryog'ni eritilgan saryog'ni solamiz bundan tashqari ozgina mayiz ozgina yong'oq kerak bo'ladi yong'oqni maydalab yuboramiz va qolgan unni solib xamir qorishni davom ettiramiz demak yong'oq bilan mayizni ozginadan solamiz bir siqim bir siqimdan solamiz o'rtacha yumshoqlikdagi xamir qorib olamiz xamirimizga bir pas ishlov beramiz xamirimiz tayyor bo'ldi endi ustini yopamiz bir soatga yaxshilab o'rab issiq joyga olib qo'yamiz bir soat oshib olishi kerak bir soat vaqt ham o'tdi xamirimiz oshib oldi endi ish stoliga olib nonlarni yasashga o'tamiz xamir bilan un sepib turib ishlaymiz ozgina sepamiz jo' unaqa ko'p sepivormaymiz rulet shakliga keltirib olamiz va bo'laklarga bo'lamiz Men bugun maydaroq kulcha tayyorlamoqchiman shuning uchun 6 bo'lakka bo'laman shunda har bir bo'lak 255 yuz 254 besh gramm to'g'ri keldi Xohlasangiz 4 bo'lakka bo'lishingiz mumkin demak men 6 bo'lakka bo'lib oldim zuvalachalar tayyorlab olamiz dumaloq shakl berib va buni ham bir birpas tindirib olishimiz kerak ozgina o'ziga kelib olishi kerak demak 6 ta zuvalachalarni tayyorlab oldik ustini yopamiz 15 besh minut yigirma minutga skvoznyak, ya'ni yelvizak yo'q joyda tindiramiz mana shu paytda duxovkani yoqib qizdirib qo'ygan bo'lishimiz kerak hozir o'n besh minut yigirma minut birpasda o'tadi zuvalachalarni tez tez tayyorlab nonni pishirishga o'tamiz demak zuvalachani bittadan olamiz buyog'iga tez bajariladi oson bajariladi demak bittadan zuvala olamiz yaxshilab dumaloq shakl berib turib pichoq yordamida yoniga mana ma bunaqa belgi berib chiqamiz ya'ni kesib chiqamiz qolganini mana ekranda ko'rganinglardek bajarib olamiz albatta pichoq bo'lishi shart emas lezve yordamida ham yoki o'tkir narsada yonini kesib chiqishingiz mumkin nonlarimiz kichkinaroq bo'lgani uchun juda ham tez oson bajariladi hozir yana bir bor ko'rsatib o'taman demak pichoq yordamida yonini kesib chiqamiz mana endi nonlarimizni ozgina ochib olamiz va pergament qog'oz solingan listga joylashtiramiz mana hozir sizlarga uchtasini tayyorlab ko'rsatdim uchtasini listga joyladim hozir yana bir birpas tindirib olamiz ustini klyonka paket bilan yopamiz sochiq bilan yopmaymiz sochiq bilan yopsanglar usti qazib qolishi mumkin o'n besh yigirma minut tindirib olamiz keyingi kulchalarni yasashga o'tamiz bu keyingi listimiz bo'ladi duxovkamiz yoqilgan oshxonamiz issiq yelvizak bo'lishi kerak emas demak kulchalar tayyor bo'ldi tuxumni sarig'iga bir osh qoshiq sut qo'shib aralashtirib olamiz mana endi 15-20 yigirma minut vaqt o'tdi ko'rdinglarmi kulchalar ozgina do'mboq bo'lib ishib olishdi endi chakich urib chiqamiz chakichlab olganimizdan keyin tuxum suramiz yaxshilab tuxumni surib olamiz ustini kunjut yoki sedana bilan bezatamiz Menda qora sedana edi qora sedana sepib chiqaman qizib turgan duxovkada 200 gradusda 20 minutdan yoki 25 minut bo'lishi mumkin yarim soat bo'lishi mumkin qip qizil bo'guncha pishirib olamiz gaz mahallalarda har xil bo'ladi ana shuning uchun o'zingizlar gazinglarni regulirovka qilishingiz kerak balkim sizlar 180 gradusda pishirardirsizlar Men 200 gradusda pishirdim qip qizil bo'lib chiqdi bu keyingi listimizga, keyingi listimizga manda pergament qog'oz qolmaganligi sababli folga soldim demak buni ham xuddi shunaqa tuxum bilan surib olamiz sedana sepib olamiz va pishirib olamiz pishgan patir kulchalarimizni birin ketin duxovkadan olamiz ranglarini qaranglar qanaqa chiroyli do'mboqqina shunaqa shirin mazali yirosi yeyishli albatta tayyorlab ko'ringlar dasturxonga tortamiz mana bir biridan chiroyli shirin mazali kulchalarimiz tayyor bo'ldi kulcha deganim bilan bu juda ham mayda emas sal nondan kichkinaroq kulchadan kattaroq patir nonlarimiz mana yumshoqligini qaranglar ushlatilishini qaranglar orasidagi mayiz yong'oqli albatta tayyorlab ko'ring shunday qilib azizlar keyingi videolarimda g'oybona ko'rishguncha allohga omonat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling patir kulchalarimizni albatta tayyorlab ko'ring Juda ham tez oson tayyorlanadi xayr salomat bo'ling